5 ta duxovka, 5 ta pilisos hamda 5 ta elektron go'sht qiymalagich sizni kutmoqda. Bu sovg'alarimizga ega bo'lish uchun ushbu videoni Instagram hamda YouTube sahifamizga joylaymiz. Instagram sahifamizga joylangan video ostiga o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Sovg'alarimiz g'olibini kommentariyasi eng ko'p like to'plagan obunachilarimiz orasidan aniqlaymiz. Video ostiga Instagram hamda YouTube sahifamiz silkalarini qoldiramiz. Bizga obuna bo'lishni unutmang. Videoni maksimal darajada yaqinlarga tarqatamiz. Aminov texnika markazi. Sovg'alashdan charchamang.